taminlash aholi farovonligini oshirish uchun mustahkam zamin yaratishiga ishonch bildirildi o'z navbatida sadir japarov o'zbekiston prezidenti va ko'p millatli xalqiga zamonaviy xatarlarni yengib o'tishda va koronavirus pandemiyasi oqibatlariga qarshi kurashishda qardosh qirg'izistonga ko'rsatilayotgan ko'mak uchun minnatdorlik bildirdi telefon muloqoti chog'ida ikki tomonlama munosabatlar va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi joriy yil o'zbekiston va qirg'iziston o'rtasidagi do'stlik yaxshi qo'shnichilik ishonch va strategik sheriklik munosabatlarini yana yanada mustahkamlash ularni sifat jihatidan yangi mazmun bilan boyitish davri bo'lishi lozimligi qayd etildi o'zbekiston qirg'iziston ko'p qirrali hamkorligini rivojlantirish borasida avval erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish muhim ekani alohida ta'kidlandi bular avvalo davlat chegaralarini delimitatsiya qilish borasidagi qo'shma ishlarning natijadorligini oshirish tovar ayirboshlashni ko'paytirish sanoat energetika va qishloq xo'jaligida kooperatsiyani kuchaytirish hududlararo aloqalar va gumanitar almashinuvni kengaytirish samarali transport kommunikatsiyalarini rivojlantirish bo'yicha mintaqaviy loyihalarni amalga oshirish masalalari va boshqa jihatlar hukumatlararo komissiyalar ishini faollashtirish shuningdek hamkorlikning muhim yo'nalishlari bo'yicha qator tadbirlar o'tkazishga kelishib olindi xalqaro tashkilotlar va mintaqaviy tuzilmalar doirasida aniq va konstruktiv muloqotni davom ettirish va o'zaro qo'llab quvvatlashdan ikki tomon ham manfaatdor ekani ta'kidlandi suhbat ochiq va do'stona ruhda o'tdi